Bazı bir adamlarga doğrusu umuman tushunmayman. Do'stiman deydi, qadrdoniman deydi, sen uchun hamma narsaga tayyorman deydi. Lekin teskarisini qilishadi. Mana misol uchun men o'zim hayotimdan bitta misol keltiraman. Hayotdagi ba'zi bir qiyin sinovlarni deb ichkilikka berilib qoldim. Juda ko'p ichadigan bo'lib qoldim. O'sha paytda men yaqinlarim, do'stlarim, qadrdonlarim deb yurganlarim men bilan ichishni xohlashmadi. Ichamiz birga desam, yo'q, sen bilan ichmaymiz deyishdi. Men bilan ichish o'rniga meni psixologga jo'natishdi. Faqat meni do'stlarim shunaqa ekan desam, psixolog ham shunaqa ekan. U ham shuni do'stlari olib keldi. Shunga yordam berishim kerak, ko'maklashishim kerak deyish o'rniga u ham men bilan ichishni xohlamadi.